Bahonani eng kuchlisini qarz olib bermay yuradigan bolalar ishlatsa kerak deymanda. Bahonalar ensiklopediyasi degan kitobni o'qib katta bo'lganda, nafas olishidan ko'ra ko'proq xudo haqqi degan so'zni ishlatadi, tavba qildim. Necha kunda beraman dedim deydi. 20 kunda desa, bo'ldi, 20 kunda beraman dedim deydi. O'zi o'tib ketgan hali kun. Uni срок i cho'zilaveradi o'zidan o'ziga. Ey, bo'y balandgina, sen menga mana kunga beraman deyoding, mana boshingni 15 ming so'mga soch oldirishdan boshqa narsaga ham ishlatgan oshna, birovni haqini yeyishdan qo'rqqin, birovni rizqidan qo'rqqin desangiz, qanday birovga chiqib ketyapsan sen mancha pulni deb turib, men seni yaqinim deb oluvdim u pulni deydi. Eng qizig'i, birovni rizqini birov yeyolmay, sen shirk keltirmay munofiq bo'lib, o'zingizni pulingizni so'rayotganingizga gunohkor qilib qo'yadi siz indamay tursangiz. Ey, oshna, hali kuni so'rayapman telefonda, do'stim, mana pulni berib yuborasizmi deb голосовой tashlashsam, orqasidan senlar мошенник sanlar, sun'iy intellekt orqali yozishyapsan, men senlarga ishonmayman, dunyoda faqat men biladigan narsani aytish deydi. Maktabni 3ga bitirgansan, dunyoda faqat sen biladigan narsani o'zi yo'q.